Assalomu alaykum. Efirda onlayn repetitor ko'rsatuvi. Bugungi amaliy mashg'ulot matematika fanidan bo'ladi. Bugungi amaliy mashg'ulotimiz davomida oddiy va o'nli kasrlar birgalikda ishtirokidagi test savollarini tahlil qilishga harakat qilamiz. Dastlab sizga uyga vazifa sifatida berilgan test savollarining javoblarini e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat, o'zingizning javoblaringiz bilan tekshirib oling. Hisoblang. 0.8 davrda 5, ayru 0.5 davrda 1 taqsim 0 davrda 6. 66 dan 31, 60 dan 34, 66 dan 34, 60 dan 31. Doğru cevap E. 60'dan 31. A teng 0.2 davrda 223, B teng 0.122 davrda 23, C teng 0 davrda 10.000'dan 2223 sonlarını o'sış tartibida joylashtiring. C kichik a kichik b, b kichik a kichik c, c kichik b kichik a, a kichik b kichik c. To'g'ri javob a. C kichik a kichik b. Quyidagi kasrlardan qaysilarini chekli o'nli kasr shaklida ifodalash mumkin? 56 dan 14, 91 dan 39, 175 dan 42, 78 dan 28. 2, 3, 2, 3, 4. Faqat 1. 1, 3. To'g'ri javob E. 1, 3. Demak, bugungi amaliy mashg'ulotimiz davomida oddiy va o'nli kasrlar birgalikda bajariladigan amallarni ko'rib o'tamiz. Keling, bunga doir quyidagi misolning yechimini ko'rib o'taylik. Bu misolni yechishdan avval berilgan misolda keltirilgan sonlarning har birini oddiy kasr ko'rinishida ifodalab olishimiz kerak bo'ladi. Demak, birinchi holda 2.118 ni olamiz. Uni oddiy kasr ko'rinishida yozib olaylik. Ya'ni 218 taqsim 100 deb yozib oldik. Ikkinchi holda 2.9 taqsim 50 sonini olaylik. Uni ham oddiy kasr ko'rinishida yozib olamiz. Buning uchun makrajni o'zgartirmagan holatda yozib oldik. Makrajdagi son qiymatni butun qismiga ko'paytirib oldik. Ya'ni 50 ni 2 ga ko'paytmasi 100, so'ng suratdagi sonni qo'shib olamiz. 109 hosil bo'ladi. Navbatdagi holatda aynan qavs ichida 0.5. Uning qiymatini quyidagi holatda yozib olish mumkin. 5 taqsim 10 deb olamiz va kasrni qisqartiramiz. 5 ga bo'lib yuborsak 1 taqsim 2 hosil bo'ladi. 0.3. Bu sonni ham yozib olishimiz kerak bo'ladi. Bunda davrda 3 hosil bo'ldi. Aynan davriy kasrning kasr qismida 3, davrda esa bitta raqam bo'lganligi uchun 9 ni yozib oldik. So'ng 3 taqsim 9 ni 1 taqsim 3 ko'rinishida yozib olamiz. Endi esa 165 taqsim 63 sonini olamiz. Ushbu sonlarni aynan bir xil songa bo'lib yuborib qisqartiramiz. Demak, 3 ga bo'lib yuborsak, natijada bizda quyidagi ko'rinishda son hosil bo'ladi. 63 taqsim 165 sonini ham yozib oldik.
va 1 xil son qiymatga bo'lib yuborish natijasida 21 taqsim 55 hosil bo'lganligini ko'rish mumkin. Maqrajida esa 3.5. Bu sonni ham yozib olamiz. Demak, 35 taqsim 10 deb oldik. 5 ga bo'lib yuborsak, 7 taqsim 2 ga teng bo'lsin. So'ng 0.5. Demak, bu sonni ham kasr ko'rinishda, aynan oddiy kasr ko'rinishda yozib olamiz. 5 taqsim 9. Va 1.2. Buni ham yozib olamiz. Butun qismi 1 ga teng. Kasr qismida suratida 2 hosil bo'ldi. Maqrajida esa davrda bitta raqam bo'lganligi uchun 9 ni yozib oling. Va aralash kasr ko'rinishidan noto'g'ri kasr ko'rinishiga o'tkazib olamiz. Buning uchun maqrajdagi 9 ni o'zgartirmaymiz. 9 ni 1 ga ko'paytirib 2 ga qo'shib olaylik. Demak, 11 hosil bo'ldi. Va 21 taqsim 36. Ushbu kasrning surat hamda maqrajida berilgan 21 va 36 sonlarini 3 ga bo'lib yuboramiz. Natijada 7 taqsim 12 hosil bo'ladi. Endi esa qadrli abituriyentlar, berilgan ixchamlashtirishda hosil bo'lgan son qiymatlarni misolning shartidagi son qiymatlar o'rniga qo'yib olamiz va misolning yechimini boshlaymiz. Demak, bizda quyidagi ko'rinishda misolning ko'rinishi hosil bo'ldi. Asosiy kasr chizig'ini yozib oldik. Suratida 109 taqsim 50 bo'lu yana 109 taqsim 50. Ayru 1 taqsim 2 taqsim 3. Ayru 1 taqsim 3 taqsim 2 bo'lu qavs ichida 55 taqsim 21 ayru 21 taqsim 55. Endi esa berilgan kasrning maqrajida qanday ifodalar hosil bo'ldi? Demak, qavs ichida 7 taqsim 2 bo'lu 7 taqsim 9. Ko'paytiruv 4 taqsim 9 ayru 5 taqsim 9 taqsim 2 qo'shuv 11 taqsim 9 taqsim 4 so'ng bo'lu 7 taqsim 12. Qadrli abituriyentlar, demak, misolni yozib oldik. Endi esa ishlanishini davom ettiramiz. Bu yerda e'tibor bering, 109 taqsim 50 ni 109 taqsim 50 ga bo'lish lozim. Demak, natija 1 ga teng bo'ldi. Asosiy kasr chizig'ini chizib olamiz. Demak, 1 ni suratiga yozib oldik. Ayru. Ushbu holatda bo'linmani quyidagi holatda yozib olish mumkin. 1 taqsim 2 bo'lu 3. Ayru. Berilgan kasr ko'rinishidan bo'linma ko'rinishiga o'tkazib olamiz. Demak, 1 taqsim 3 bo'lingan 2. Bu yerda unutmaslik kerak, 3 hamda 2 ning maqrajida 1 soni mavjud. Demak, bo'lu berilgan ayirmada maqrajlarga umumiy maqraj beramiz. Demak, umumiy maqraj sifatida 21 hamda 55 sonlari ko'paytmasini olamiz. Bunda ko'rinadiki, 55 ni 55 ga ko'paytmasi ayru 21 ni 21 ga ko'paytmas. Endi esa berilgan kasrning maqrajidagi amallarni hisoblaymiz. Demak, bo'luvni hisoblashimiz kerak. Buning uchun 7 taqsim 2 ni o'zgartirmaymiz. Bo'luv amali ko'paytmaga o'zgartirilganda, ikkinchi kasrning surat hamda maqrajidagi son qiymatlar o'rnini almashtiradi. Ko'paytiruv 4 taqsim 9 ayru berilgan kasrlar ko'rinishidan bo'linma ko'rinishiga o'tkazib olamiz. Ya'ni 5 taqsim 9 ni bo'lamiz 2 ga, qo'shuv 11 taqsim 9 ni bo'lamiz 4 ga. Va ushbu bo'luv amalidan ko'paytiruv amaliga o'tkazib olamiz. Natijada 12 taqsim 7 ko'rinishda yozib olaylik. Endi esa suratdagi hisoblashlarga qaytaylik.
Demek asosiy kasr chizig'ini chizib olamiz. Bir ayro. Bu yerda e'tibor bering. Bo'luv amali ko'paytmaga o'zgartirilganda ikkinchi kasrning surat hamda makrajdagi son qiymatlar o'zgaradi. Ya'ni 1 taqsim 3 hosil bo'l. Natijada ikkita kasrni bir-biriga ko'paytirish lozim. Suratni suratga, makrajni makrajga ko'paytiramiz. Ya'ni 1 taqsim 2 ni 1 taqsim 3 ga ko'paytmasi 1 taqsim 6 ga teng bo'ldi. Keling, uni to'g'ridan to'g'ri yozib olamiz. Xuddi shunga o'xshash ushbu bo'luv amalini ko'paytiruv amaliga o'zgartirib olamiz va ikkinchi kasrning surat hamda makrajini o'rnini almashtiramiz. Demak, 1 taqsim 2 hosil bo'ldi va ko'paytma natijasida 1 taqsim 6 hosil bo'lganligini ko'rish mumkin. Endi esa ushbu son qiymatni yozib olamiz. Demak, 55 ko'paytiruv 55, ayro 21 ko'paytiruv 21. Makrajda esa 21 ko'paytiruv 55. Ushbu kasrning makrajida birinchi qavs ichida 7 sonlari qisqaradi va 9 taqsim 2 hosil bo'ldi. Ko'paytiruv 4 taqsim 9. Ayro berilgan qavs ichidagi birinchi bo'linma amalini hisoblab olaylik. Ya'ni ushbu 2 ning makrajida 1 bor deb faraz qilsak, bo'luv amali ko'paytma amaliga o'zgartirilganda ikkinchi kasrning surat hamda makraji o'rnini o'zgartiradi. Ya'ni 1 taqsim 2 hosil bo'ladi. Natijada 5 taqsim 9 ni 1 taqsim 2 ga ko'paytmasi 5 taqsim 18 ga teng bo'ladi. Buni ham yozib olaylik. Qo'shuv. Bu yerda ham 4 ning makrajida 1 bor deb yozib olsak, bo'luv amali ko'paytmaga o'zgarganda ikkinchi kasrning surat hamda makraji o'rnini o'zgartiradi. Ya'ni 1 taqsim 4 ga teng bo'ladi. 11 taqsim 9 ni 1 taqsim 4 ga ko'paytirib olsak, 11 taqsim 36 hosil bo'ladi. Ko'paytiruv 12 taqsim 7. Berilgan kasrning suratida aynan qavs ichida bir xil 1 taqsim 6 keltirilgan. Ushbu sonlar ayirmasida 0 hosil bo'ladi. 0 ni har qanday songa bo'lish natijasida 0 hosil bo'lganligini ko'rish mumkin. Demak, ushbu bo'linma natijasi 0 ga teng bo'ldi. 1 dan 0 ni ayirmasi esa 1 ga teng bo'ladi. Endi esa makrajida ushbu ko'paytma natijasida 9 lar qisqaradi. 4 bilan 2 ni 2 ga bo'lamiz. Natijada 2 hosil bo'ladi. So'ng undan ayiramiz. Qavs ichida ushbu kasr sonlarning makrajida 18 va 36 soni keltirilgan bo'lib, umumiy makraj 36 ga teng bo'lsin. Natijada 36 ni 18 ga bo'lamiz. 2 ga teng bo'ldi. 2 ni 5 ga ko'paytmasi 10 ga teng bo'ldi. 36 ni 36 ga bo'lsak 1 bo'lib, 1 ni 11 ga ko'paytmasi 11 ga teng bo'lsin. Va 10 ni 11 ga qo'shib olsak 21 hosil bo'ladi. Demak, qavs ichidagi yig'indining natijasi 21 taqsim 36 ga teng bo'ldi. Ko'paytiruv 12 taqsim 7. Endi esa ushbu holatda aynan makrajida ko'paytmani hisoblab, so'ng hosil bo'lgan natijani aniqlaymiz va 2 dan ayiramiz. Keling, quyidagi holatda davom etamiz. Demak, bizda misol shartida quyidagi holat mavjud edi. 1 taqsim 2 ayro 21 taqsim 36 ko'paytiruv 12 taqsim 7. Demak, ushbu ko'paytmada 21 va 7 sonlari 7 ga bo'linadi. Shu bois ularni qisqartirish mumkin. 12 hamda 36 sonlari ham aynan 12 ga bo'linadi. Demak, qisqartirib olamiz. Natijada bizda quyidagi holatda misol sharti yoziladi. Demak, 3 taqsim 3. 3 ni 3 ga bo'linmasi 1 ga teng bo'ldi. Bundan ko'rinadiki, 1 taqsim 2 ayro 1. 2 dan 1 ni ayirmasi ham 1 ga teng. Bundan ko'rinadiki, 1 ni 1 ga nisbati ham 1 ga teng bo'ldi. Demak, yuqorida berilgan 10 li hamda
oddiy kasrlar ishtirokidagi misolning javobi biriga teng bo'ldi. Qadrli abituriyentlar, biz ushbu misoldan yechish orqali o'rgangan qoidalarni eslab oldik va endi keling, test savollarini tahlil qilish yordamida yanada mustahkamlashni olib boramiz. Demak, birinchi test savoli sharti quyidagicha, ushbu berilgan misolni hisoblashimiz kerak bo'ladi va albatta berilgan javoblardan to'g'risini belgilashimiz kerak. Buning uchun keling, berilgan misolni alohida yozib olamiz va yechimini boshlaymiz. Demak, misolning shartini yozib oldik. Bunda kasr qismida surati hamda maxrajda keltirilgan davriy kasrlar ko'rinishidan oddiy kasrlar ko'rinishiga o'tib olamiz. Demak, birinchi holda aynan kasr chizig'ini chizib oldik va suratida 1:9 qo'shuv berilgan davriy kasrni 2:9 deb yozib olamiz. Qo'shuv ushbu davriy kasrni 3:9 deb olamiz. Qo'shuv va 0.4 davriy kasrni 4:9 deb yozib oldik. Endi esa maxrajida. Ushbu holatda 1:90. Chunki davrda bitta raqam bo'lganligi uchun maxrajga bitta 9 ni yozib oldik. Davrgacha esa bitta 0 raqami bo'lganligi uchun uni hisoblab maxrajga bitta 0 ni yozib oldik. Xuddi shu holatda qolgan davriy kasrlarni ham yozib olamiz. Demak, 2:90 qo'shuv 3:90 qo'shuv 4:90. Endi esa surat hamda maxrajda keltirilgan yig'indilarni hisoblaymiz. Demak, ushbu suratda bir xil maxrajli kasrlarni qo'shish nazarda tutilgan. Buning uchun ushbu kasrlarning maxrajlardagi 9 dan bittasini olib yozamiz va 1, 2, 3, 4 sonlarini qo'shib chiqamiz. Demak, ularni yozib olamiz. 1 qo'shuv 2 qo'shuv 3 qo'shuv 4. Xuddi shunga o'xshash, ushbu kasrning maxrajiga keltirilgan yig'indida aynan kasrlarning maxrajida 90 bo'lganligi uchun bitta 90 yozib oldik va suratida 1 dan 4 gacha bo'lgan sonlarning yig'indisini yozib olamiz. Natijada 1 dan 4 gacha bo'lgan sonlar yig'indisi 10 ga teng bo'lib, bizda quyidagicha misol ko'rinishi hosil bo'ladi. Ya'ni 10:9 = 10:90. Asosiy kasr chizig'ini bo'linma ko'rinishida yozib olamiz. Demak, 10:9 = 10:90. Oddiy kasrlarni bo'lish qoidasini eslaylik. Demak, birinchi kasrning ko'rinishi o'zgarmaydi. Bo'luv amali ko'paytiruv amaliga o'zgartiriladi. Natijada ikkinchi kasrning surati hamda maxrajdagi son qiymatlar o'rnini o'zgartiradi. Bunda ko'paytmada 10 sonlari qisqaradi. 90 hamda 9 sonlari ham 9 ga bo'linadi. Demak, bundan javob kelib chiqadigan bo'lsa 10 ga teng bo'ldi. Endi esa test savolining shartiga qaytib, to'g'ri javobni belgilab olamiz. Mana test savoliga ham qaytib oldik. Ushbu javoblardan to'g'ri javob B javob bo'lib, uning son qiymati hisoblash natijasida 10 ga teng bo'ldi. Endi esa ikkinchi test savolini tahlil qilamiz. Demak, ikkinchi test savoli. Bu misolda ham biz ushbu hisoblashni amalga oshirib, so'ng berilgan javoblardan to'g'risini belgilashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun keling, misolning shartini alohida yozib olaylik va yechimni davom ettiraylik. Demak, misolning shartini yozib oldik. E'tibor bering, 0 butun davrda 3 takror holatda ishtirok etmoqda. Shu bois uni ko'rinishini oddiy kasr ko'rinishida tasvirlab olaylik. Ya'ni 0 butun davrda 3 ni 3:9 ga teng deb olsak, 3:9 ni qisqartirish natijasida 1:3 ni hosil qilamiz. Demak, har bir davriy kasr o'rnida 1:3 oddiy kasrni yozib chiqamiz.
Buning uchun 17 ko'paytiruv 1 taqsim 3 qo'shuv 1 taqsim ushbu davriy kasining o'rniga ham 1 taqsim 3 ni qo'yib olamiz. 1 taqsim yana 0 butun davrda 3 ning o'rniga 1 taqsim 3 ni qo'yib olamiz. Va oxirgi holatda ham 1 taqsim 3 ni yozib oldik. Endi esa oddiy kasrlar ustida amallarni bajaramiz. 17 ko'paytiruv qavs ichidagi ushbu bo'linmani hisoblashdan boshlaymiz. Demak, 1 taqsim 3 qo'shuv 1 taqsim 1 taqsim 3 qo'shuv 1 taqsim 1 taqsim 3 ayiruv. E'tibor bering, bu yerda 1 taqsim 1 taqsim 3 keltirilgan. Biz ushbu kasrni bo'linma shaklida ifodalasak, 1 bo'luv 1 taqsim 3 ga teng bo'ladi. Bo'luv amaldan ko'paytma amalga o'tkazilganda 1 taqsim 3 kasrning surat hamda makrajlar o'rni o'zgaradi, natijada 3 hosil bo'ladi. Demak, 1 ni 3 ga ko'paytmasi 3 ga teng bo'ldi. Biz uni to'g'ridan to'g'ri yozish imkoniga ega bo'lamiz. Ushbu 3 ning makrajida 1 bor deb faraz qilamiz. Endi esa yechimni davom ettiramiz. Demak, 17 ko'paytiruv qavs ichida 1 taqsim 3 qo'shuv 1 taqsim yana 1 taqsim 3 qo'shuv 1 taqsim. Endi esa ushbu ayirmani hisoblab olaylik. Berilgan ayirmada kasrlarga umumiy makraj sifatida 3 ni olamiz. Natijada 1 ni 1 ga 3 ni 3 ga ko'paytirib olamiz. Demak, 1 dan ayiramiz 9 ni. -8 hosil bo'ladi. Demak, ushbu ayirmaning natijasida qavs ichida -8 taqsim 3 hosil bo'ldi. Endi esa ushbu ikkita ishoralarning natijasida manfiy natija hosil bo'lishini ko'ramiz va 1 taqsim 8 taqsim 3 nisbatning javobini hisoblaymiz. Demak, bizda misolning ko'rinishi quyidagi holatda edi. 17 ko'paytiruv 1 taqsim 3 qo'shuv 1 taqsim 1 taqsim 3 qo'shuv 1 taqsim -8 taqsim 3. Bunda ham musbat hamda manfiy ishora ko'paytma natijasida manfiy ishora hosil bo'ladi. Biz uni quyidagi ko'rinishda yozib olaylik. Demak, 1 taqsim 3 qo'shuv 1 taqsim 1 taqsim 3 ayiruv. Endi esa e'tibor bering. 1 taqsim 8 taqsim 3. Bu yerda ham asosiy kasrni bo'linma sifatida qaraydigan bo'lsak, 8 taqsim 3 ning o'rni almashtiriladi. Demak, 1 ni 3 taqsim 8 ga ko'paytirishga to'g'ri keladi. Natijada bizda quyidagi holatda hosil bo'ladi. 3 taqsim 8. Demak, endi esa ushbu makrajdagi ayirmani hisoblashimiz kerak bo'ladi. Bunda ham 3 va 8 sonlariga umumiy makrajni aniqlaymiz. 3 va 8 ga umumiy makraj ularning ko'paytmasi 24 dir. Demak, makraj 24 ga teng bo'lsa, 24 ni 3 ga bo'lsak 8 ga teng, 8 ni 1 ga ko'paytirib olamiz. 24 ni 8 ga bo'lsak 3 ga teng, 3 ni 3 ga ko'paytirib olamiz. Demak, suratida 8 ayiruv 9 hosil bo'ladi va ayirma natijasida manfiy ishorada -1 taqsim 24 hosil bo'ladi. Endi esa ushbu qo'shuv hamda ayiruv ushbu musbat hamda manfiy ishoralarning ko'paytirishi natijasida manfiy ishora hosil bo'lishini yozib olamiz. Demak, 1 taqsim 3 ayiruv 1 taqsim 1 taqsim 24. Berilgan kasrni ham bo'linma ko'rinishida tasvirlab olsak, ikkinchi kasrning surat hamda makraji o'rni o'zgaradi. Ya'ni 1 ko'paytiruv 24 taqsim 1. Bu degani 24 ga teng bo'ldi. Demak, 17 ko'paytiruv 1 taqsim 3 ayiruv 24.
Ushbu 24 ning makhrajida bir bor deb faraz qilamiz. So'ng umumiy makhraj sifatida 3 ni olamiz. Bunda ham ayirma natijasida minus 71 taqsim 3 hosil bo'lganligini ko'rish mumkin. 17 ning makhrajida bir bor deb faraz qilsak, suratni suratga, makhrajni makhrajga ko'paytirib olib, so'ng uni natijasida davriy kasr hosil bo'lganligini ko'rish mumkin. Aynan minus ishorada 402 butun davrda 3. Endi esa test savolining shartiga qaytib, to'g'ri javobni belgilab olamiz. Mana test savoliga ham qaytib oldik. Ushbu javoblardan to'g'ri javob D javob bo'lib, uning son qiymati hisoblash natijasida minus 402 butun davrda 3 ga teng bo'ldi. Endi esa navbatdagi test savolini tahlil qilamiz. Qadrli abituriyentlar, nazariy qoidalarni o'rgangan holatda test savollarini tahlil qilishga harakat qildik. Endi esa o'zingiz mustaqil ravishda bajarishingiz uchun e'tiboringizga bir nechta test savollarini taqdim etamiz. Marhamat, ularni yozib olishga harakat qiling. Navbat uyga vazifa sahifasiga. Hisoblang. Qavs ichida 0 butun davrda 6, qo'shuv 3dan 1, bo'luv 0 butun 100dan 25, taqsim 0 butun 100dan 12, davrda 3, bo'lingan 0 butun 10 mingdan 925, qo'shuv 12 butun 10dan 5, ko'paytiruv 0 butun 100dan 64. 8, 7, 3, 11. Butun 10dan 1 ko'paytiruv, qavs ichida 0 butun davrda 3, qo'shuv 0 butun davrda 6, bo'lingan qavs ichida 4 butun 5dan 2, ko'paytiruv 6 butun 3dan 1, ayiruv 5 butun 21dan 19, ko'paytiruv 4 butun 10dan 4, ko'paytiruv 22dan 5. 0 butun 100dan 45, 4 butun 10dan 9, 4 butun 10dan 5, 4 butun 10dan 2. 1 butun 100dan 75, ko'paytiruv 9dan 8, ayiruv 1 butun 4dan 3, bo'luv 0 butun davrda 6, bo'lingan 12dan 7, qo'shuv 2 butun 10dan 8, davrda 3. 1 2 2 butun 7dan 3, 1 butun 7dan 6. Hurmatli abituriyentlar, bugungi amaliy mashg'ulotimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Berilgan test savollariga javob izlashga harakat qiling. Ularning javoblarini kelgusi sonda tekshirib olish imkoniga ega bo'lasiz. Yana oynai jahon orqali uchrashguncha xayr, omon bo'ling.